Assalomu alaykum aziz do'stlar, Baxtiyor Uz kanalining obunachilari. Mana bugun 2026-yil 12 aprel sanasi bilan Qashqadaryo mol bozoridan mayda va katta shoxli mollardan video syomkalar qilamiz. Agar kanalimiz yangi bo'lsa, o'ng tarafda qizil parchasidan bosib, qo'ng'iroqchani bosib qo'ying. Agar videolarimiz yoqsa, like bosishni unutmang. Unda biz videolarimizni boshladik. 4 kami bor. Bozor qancha so'rayapti? 21 million so'rab turibdi. Zo'r bo'ladi xudoga. Ha, bozorga edim, bittaman, boraman. Aka, nechi pul ekan bu qola? Qanchadan ekan bular? 40 milliondan aka. Sizdan bular? 40 milliondan kami bor. Aka, bozor hozir. Aka, bozor qancha so'rabdi ular? Buni videoga olmang, biroq sikkanda Rexda oling o'zini. Ha, ma. Qancha so'rabdi bozor? Hozir aka buni 33 qilyapti aka, 34 ham qilyapti aka. Lekin mol yeti aka. Ha, zo'r. Ha? Dahshatdagi. Fabrikka. Nomer talab ketamizmi? Ayting nomerni. Nomer bo'ladi. 99lik 966 necha? 966 99lik 966 41 14. 41 14. Bu ham sizdanmi? Bu narx qancha ekan? Buni 33 damiz kam. 33 kam bor ekan. Nomerga chiqaverasizlar aloqaga. Buni Aka, nechi pul ekan bu? Bu qala. 25 ta kami bor. 25 ta kami bor. Bozor qancha so'rayapti? Bozor Bilan olishgan. Ikkovini 44 44,5 so'rayapti. Hozir. 44 44 ming so'radi bular. 44,5 so'rayapti. 1 millionga so'rabdi. 1,5 million. Shuni bir reklama qilib shu boshchani. Bo'ldi, bo'ldi olaman. Zo'r savdogar ekansiz. Har bozorga mol olib borasiz, ko'raman. Ha, mayli. Bormi aka, aka bulardan yana? Bormi yana bulardan? O'zi ayting, nomerni ayting. 99lik 299lik 202 25 26. 25 26. Aloqa ish ko'rasizlar. Bor ekan kelib. Qancha ekan boqma bu? Ha? 22 kami bor. Zo'rmisiz? Bozor qancha so'rayapti? Sizdanmi? Bizdan aka. Bozor qancha so'rayapti buni? Bozor 18,5 so'rayapti aka. 18,5. Abi sal ko'tib arzonroq so'rayapti. Bunday mollar 22 21 sotishyapti. Bormi yana o'zi bitta qoldimi? Bitta qoldi, sotib bo'ldi aka. Sizga kutdim. Ayting nomerni ayting. Qo'yib so'ramiz. 91lik 91lik 469 469 10 26. 10 Roshid 26. Roshid Tepa. Bo'ldi. O'zi tushirib ketasiz, ular qarshi sotyapti aka. Bo'ldi. Bo'pti, sog' bo'ling. Ha, shu kana ketdingizmi? Bo'ldi. YouTube'dan ha? Ha, YouTube'ga. Bo'ldi, bo'ldi. 23 million. 23 million kami bor. Kami bor. Bozor qancha so'rayapti? Bozor 18,5 million. 18,5 million so'rab turibdi. Ha. Bermadingiz. Qanchalar bitadi bu? 20 bo'lsa sotamiz deyamiz. Sotamiz. O'zi bittami? O'zi bitta, bittasini sotib yubordik. Ha, bo'ldi, bilan sotaverasiz. Aka, nechi pul ekan boqma bu? Qancha deyapsiz buni? 20 million. 20 million kami bor. Kami bor. Bozor qancha so'rayapti? Kelishtirib beramiz. Qancha so'rab bozor? 17, 16. 17 million so'rabdi, 17 million. Bormi yana bulardan? Bor, ko'p aka. Nomerni ayting. 97lik, 97lik 250, 250 84, 84. 84 84. Aloqa chiqaverasizlar. Garantiya mol. Uzoq ham. Bo'ldi, bo'ldi. Qancha ekan boqmalar? To'g'on nechi pul ekan? Aka 22 dan deyapman, kam bor. 22 da kami bor. Bozor qancha so'rayapti? Ha? Aka 15 dan so'radi bozor. 17 bo'lsa berasiz, ha? 17. Nechi pul ekan boqmalar? Zo'rmisiz? Qanchadan bo'ladi boqmalar? Assalomu alaykum. 15 milliondan 20 milliongacha. 20 milliondan 13 milliongacha. Ha, 13 milliongacha, pasti 13 milliongacha. Tamam bu. Boshlari mana 13 milliongacha. Bozor qancha so'rayapti bular? Bozor optim 15 dan so'rayapti. 15 dan so'rabdi, bermabdilar 15 dan. Ayting, nomerni ayting. 91lik 456 456 14 10 14 99. Aloqaga chiqaverasizlar aka, har doim bo'ladi. Dastlabki bu O'zbekiston bo'ylab bor. Aka, nechi pul ekan boqmacha? 13 kam bo'ldi. Bu qancha ekan buzoqchalar? Qanchadan ekan? Bo'l. 3,40 million. 30 so'radi bozor. 30 so'rabdi. Buzoqchalar. Aka, nechi pul ekan boqmacha? 16,5 oldik ekan. Olindimi 16,5? Shvedami bu? Zotda 16,5 millionga olishibdi. Qayerga ketadi? Buxoroga ketadimi? Ha? Buxoroga ketadimi? Yo'q, yo'q. Bu qancha ekanda? Salom alaykum. 17 dedim. Bozor qancha so'radi? 15,5 ga bermadi. 15,5 bermadi. Mana 16,5. 16 da sotilibdi, ha, shvedcha. 16,5. Ha, shvedcha. Qarovda qimmatda bu. Bu qancha ekanda? 20 kami bu. Bozor qancha so'rayapti? 18 ga yaqinlashdi, 18 millionga. Tepmadimi bu? Tepmadi? Yo'q, yo'q, yaxshi. Aka, nechi pul ekan boqmalar? Alan qancha deyapsiz buni? Qorachani 24 deyapman, kami bor. Alanichi? Olani ham 24. Bu ham 24 million. Bozor qancha so'rayapti? Bozor ikkalasini 41,5. 41,5 million so'rab turibdi degan ikkovini. Qarshi Karvon mol bozori. Nechi pul ekan boqmalar? 32 milliondan 5 ovi ham, ha? 32 milliondan kami bor. Bozor qancha so'radi bozor? 30 milliondan so'rab turibdi. Chorva dunyosimi? Ha, shu. Qarz ana ko'raman. Bular qancha ekan boqmalar? Buni 28 deyamiz. 28 26 dan deyamiz. Bu chiqari 26 dan, bu 28. 28 million. Bozor qancha so'rayapti? Buni 24 million so'radi. 24 million so'rayapti. Ko'ring aka, ko'ring, kelishdi beraman, zo'rlarni. Bo'ylari где-то 1.30 1.35 da bular. Kelishdi beraman. 30 da bor. Orqalari ham zo'r ekan bular. Bular qancha so'raman bu ikkovini? Bu ikkovini aka 43 so'rayapti, 44. 43 44. 44 millionga so'rab turibdi. So'rayman. Ayting nomerni. 95lik. 95lik 366 366 52 12. 52 12. Aloqa chiqadi. Arabxona aka bular. Qancha ekandi bu? Qanchadan bo'lyapti ular? Qaysi biri aka? Bu nechi pul? 42 dan ham so'rab bir joyga. Uchovi ham, ha? 42 milliondan kami bor ekan. 45 dan adiladi. 42 o'zi. Qirq ikki milliondan. Arkalari ham zo'r ekan. Bo'ylari qancha chiqadi? Biru где-то 1.40 lar bor a? 30-35 a? 35 lar. Bozor qancha so'radi aka bular? Bir joyga 74 million so'm so'rayapti. 74 million. Hammasi bor. Och, och, och. Ayting nomer. Bormi yana bulardan? Bizi ko'p aka. Nomerda dedi. 90lik. 90lik 427 92 92. 92 92. Bu qancha keldi bu? Qancha deb 8 kami bor. 38 kami bor. Bozor qancha so'rayapti buni? Aka, So'rayapti. aka, ana shu yerda oling. Bo'ldi, bo'ldi, assalomu. Ha, savdo bo'layotgan shu o'tdi. Shu yetdim, hozir hozir. Ham chiroyli, ham zo'r ekan. Bu qancha ekan boqmalar? Sizdan tog'a bular? 65 deyapman ekan. 2.65 million. Bozor qancha so'rayapti? 60 ga yaqin so'rayapti. 60 ga yaqin so'rab turibdi. 1.30, 1.35 lar bor. 1.40 gacha bo'lishi ham mumkin. 58 so'rabdilar. Tutmayman savdoni. 58 dan qo'yib. To'rtayqan. Qancha ekan bu shvedcha? Zo'rmisiz? O'tingda mol bilan qo'shib oling. Uyalmang, qo'ying kanalni. Agar odamni tomosha qilsin, kap qilsin aka. O'zim bilan qo'shib olaman, uyalmayman aka. 45 million? Ha, kami bu aka. 10 oylik buzoq, 6 kishi Buzoq, buzoq aka. buzmagan. Molga qo'yishga ha, holat aka 1.30 dan kam emas bu hozir ham. Buzoq hozir. Shuncha odam. Bozor qancha so'rabdi aka bozor? Bozor realni savdosi 37 millionga molga qo'yishga so'rayapti. Telefon nomerini qo'ying aka. Ayting nomerni. 90 427 92 92. Salom aka. Like podpiska bosib. Yana olib kelaveraman. Yana olib kelaveraman, izi ko'p aka. Izi ko'p. Zo'ridan olib kelib beraman. Mana uchta turibdi bu yoqqa. Ko'rdim, ko'rdim. Oldim, oldim bularni. Ko'p sotyapman, Instagram.